Avia Selzus, Casa Dantes Rock. And it's bringing, it's taking them both names. Hopping, we zooming, the package be booming. Yeah, we got it, we got it, got it. She picking and choosing in love with the moment. Yeah, we got it, we got it, got it. They cannot do what we doing. You see how we moving, we got it, we got it, got it. Mess with the squad, you try to, try to. Tan, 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 tan. Yeah, Rahmat, Rahmat, Rahmat. Boshqacha bo'larkan, ha? Boshqacha bo'larkan. Hammaga, assalomu alaykum, do'stlar. Barchalarni Komol Qo'xorov YouTube kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Uzoq kutilgan javob yoki shokerni finali. Agar sizlar tayyor bo'lsanglar, unda biz boshladik. Ay, biludim. Ay, yuragim. Talibonni men hozir yutqizdim. Eng zo'r tuzgan savolim shu bo'ldi. Oo, nima kuchaytirdinglar? Men badanim mumluq bo'lib ketdi. Hozir mana shu yerda o'yin tugidimi? Yoki yo'qmi? Buni birgalikda bilib olamiz. Do'stlar, bizni finalda birinchi ishtirokchi. Ularni o'zlari hisoblashi bo'yicha, mayli, mana bilan shuna hisoblayman. O'zbekiston YouTube'dagi eng kelishgan blogger. Javob yo'kida shoker finalini birinchi finalisti qarshi olamiz Kunduzi. Ay, yurishlar boshqacha, yurishlar boshqacha. Oy, oy, oy. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima gap, Komol? Aka, yaxshimisiz? Kayfiyatlar qalay? Chotki, yana yutqizamiz. Yana yutqizamiz? Da, da, da. Bilishingiz uchun Islom akani videolarda qancha qatnashgan bo'lsalar ham, har doim yutqizadilar. Da, da. Omad tilayman aka sizga. Rahmat sizga ham. Birinchi ishtirokchi bizada Kunduzi. Xo'p. Demak, bizada ikkinchi finalist. Qizlarning ajali bo'lgan. Instagramda vayllarni ketini uzmaydigan. Qarshi olamiz Shohruz CV. Chempion, kim chempion? Chempion, siz chempion, mayli. Hozirchalik. Gangster, kto chempion? Kayfiyatlar qalay Shohruz? Alo darajada. Xarasho hammasi. Xarashomi? Ha. Xudo xolasi yutasiz. Ha, bu variant yo'q boshqa menimcha. Bo'ldi. Shohruzga ham omad tilaymiz. Demak, bizani finalimizda ikkinchi ishtirokchi bu Shohruz TV. Endi bo'lsa navbat 3-chi finalistga. Demak, javob yo'kida shokerning finalida 3-chi finalist bu TikTok legendasi. TikToker, Instagram, Viner qarshi olamiz Husniddin. Ozodbek Nazarbekovga o'xshab chiqib keldilar. Husniddin, kayfiyatlar qalay? Zo'r, a'lo darajada. Ozgina shamollaganman, no bu mishat qilmaydi yutish uchun. A, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'rtoqlar, sizlarga qisqacha shartini tushuntirib o'taman o'yinimizni. Men sizlarga savol beraman va 3ta variant beraman. Mana shu 3ta variantda orasida bitta to'g'ri javob bo'ladi. Agarda sizlar savolimga to'g'ri javob beradigan bo'lsanglar, 1 ball olasizlar. Agarda noto'g'ri javob bersanglar, to'q uradi. 2ta yo'lingiz bor. Va bugun finalda kim birinchi bo'lib 5 ball to'playdigan bo'lsa oringlardan mana shu 5 millionni o'zi bilan uyga olib ketadi. 5 million. Ortiqchalik qilmaydi menimcha. Конечно, конечно. Agar tayyor bo'lsanglar, men unda savollarni berishga o'taman. Demak, bizada birinchi savol. Eng yaxshi ko'rgan joyimda shu yo'q mana. Diqqatli bilan eshitamiz. Avstraliyada hozir men o'qib eshitiradigan 3ta variantimdan birini qilish mumkin emas. Oh. Mana shu 3ta variantda. 2000-yilda. Umuman. Umuman qilish mumkin emas. Birinchi variant. Me'yoridan ortiq naqd pulni ishlatish. Ikkinchi variant. Lampochkalarni o'zingizlar almashtirishingiz. 3-chi variant. Qo'lni 3 martadan ko'proq yuvish. O'ylash uchun vaqtingiz ketdi.
deyilir. Variantlar tekrarlayayım yok ki, istek oldu mu Muhammed? Bir de tekrarlayayım. Bitti. Hop. Demek, variantlar. Birincisi, meyordan ortak naqd pul işletiş. Mümkün emas Avustralya'da. İkincisi, lampıçkalarını uzile almıştırışıyla mümkün emas Avustralya'da. Üçincisi, kolilerini 3 Mart'tadan kop yuvuşuyla mümkün emas Avustralya'da. Uylaş üçün vaktiyle tüge attı lakin. Tayyor musunuz cevap veriş ki? 3, 2, 1 cevap ile. 2, 2, 2. Oh my god. Hop. Şahruz, uyuzda lampıçka kuyup kosa değil? Hı. Uyuzda almıştırası mı? Da. Kanakasıda, kanakasıda Avustralya'da. Kanakasıda. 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 Kanakasıda Avustralya'da lampıçkanı uyuzda almıştırışız mümkün emas. Ну, типа, ko'p odam vafot etgandir, o'ta elektrik energiyasi juda kuchli kelar, shalnoy to'klari ko'pdir. Ha. Sen shu variantda qoldingiz. Endi ikki yoqdi menga. Kimdir qo'lini yuvishini kuzatib o'tirmaydi-yu, tepa deyiladi, Avstraliyada, например, yani bilmadim. Hop, siz nima deb o'ylaysiz? Siz ikkinchi variantda qoldingiz. Endi ikkita variantdan ko'ra mashu ikkinchi variant yaxshiroq tuyuldi menga. Shu bosib o'rni. Endi to'g'ri javob berdinglarmi yoki yo'qmi? Bir deyman. Buni oringlardan to'g'risi bilib olamiz de endi. Qani ketdi bo'lmasam. Yo, to'g'ri javob berdi. To'g'ri javob berdi. Tabriklayman, tabriklayman. Mandan ko'rdingiz-a birinchi. Buni qildim, keyin sizdan buni qildingiz. Ha, fitna qildi. Avstraliyada lampochkalarni Rostan, kak bu shat fuqarolari o'zlari almashtirishi mumkin emas. Bu to'q kurishiga olib keladi. Tabriklayman, hammalarda bir bal bor do'stlar. Chotda sapernilarim yaxshi ketyapti. Yaxshi. Hammalarda bir bal bor. Tabriklayman. Demak, bizda ikkinchi savol. Mana shu 3 ta variantdan qaysi birini tezligi kuchliroq? Birinchi variant. Porsche 911. Cristiano Ronaldo'nun zarbasından keyingi kop topni tezligi. İkinci variant. Gepard'ni tezligi. Üçüncü variant. Tiko moshnasini tezligi. Oylashga vaqtli ketdi do'stlar. Üçüncü variant bo'lsa kerak. Hozir. Qanaqadir apridilon sekundami yoki v общемmi? Umumiy uskoreniyasini hisoblaganda ham, maksimal tezligini hisoblaganda ham. Birinchi variant. Cristiano Ronaldo'nun zarbasizdan keyingi kop tokni tezligi. İkinci variant gepardni tezligi. Gepard bilishli uchun bu eng tez hayvon hisoblanadi. Üçüncü variant tiko moshnasini tezligi. Hop, 1 2 3 javob ila. 1 3 1. Aka, Ronaldoni tepgan kop tosi tikodan tezroq ketadi deb o'ylaysizmi? Nu da. Men futbol ko'raman-da. Ne maksimal skorchida bittada vup mas. Xo'p, unda hozir kim to'g'ri, kim noto'g'ri javob berganini to'q ko'rishdan bilib olamiz. Marhamat. Menga qarog'os uradi-ya mani. Bo'ldi. Yaxshi do'stlar. Shohruz yutdimi? Ha? Yes, assalomu alaykum. Shohruz, eshitmoqda. Nimaga tikoni tezroq? Xo'p, men hozir sizlarga ishonchli uchun maksimal tezlikni aytib beraman. Ronaldoni zarbasidan keyingi kop tokni eng maksimal tezligi 130 km/soatni belgilangan. Gepardni ham maksimal tezligi 130 km. Tiko moshnasi tezligi 145 km. 145. Ya'ni 140 dan smela tiko oshadi. Okay. Ronaldo ozgina padma deb qilib qo'ydi Ronaldo. Xo'p, balla bo'yicha значит. Husidinda 1, Shohruzda 2, Hafizi kunduzida 1. Tabrik. Hali boshlanishi. Demak, bizda 3-chi savol do'stlar. Xullas bolalar, Libertex kompaniyasi bizga reklamaga chiqdi, reklama qilishimiz kerak. Nima deganingiz bu? Qanaqasiga Libertex kompaniyasi reklama qilishimiz mumkin? Biz ham obunachilarimiz reklamani yomon ko'radi-yu bolalar. Biz ham qattandir pul topishimiz kerak-yu. To'ppa-to'g'ri aytasan, kurs tugiga qancha pul ishlatamiz biz?
Hop, nima deyish kerak reklamada? Libertex'te. Qanaqa yangilik bu? Yangilikmi? Hozir qaras Libertex'teki dostlarımız da o'zlarining avtorskik guide'larini ishlab chiqishdi. U guide hammaga registratsiya jarayonida tekinga beriladi. Guide o'zi nima? Guide bu kriptovalyutaning asnovasi. Guide'da kriptovalyutadagi eng mashhur hamma narsalar aytib o'tilgan. Masalan, mining, sotib olish, investitsiya, pul saqlash va trading. Eng muhimi guide'dagi hamma narsalar Libertex'da o'zida ham mavjud. Bu degan san bir vaqtni o'zida ham o'rganib, ham amalda sinab ko'rsang bo'ladi. O'o, zo'ru. Demak, Libertex mayda detallarni hammasini o'rganib chiqqan ekan. Bu degani trading olamiga o'tib, endi bemalol sohib qilish boshlasak bo'ladi, ha? To'ppa-to'g'ri. Eng qizig'i ro'yxatdan o'tish uchun ssilkani mana shu videoning opisaniyasiga yozib qoldiraman. Esdan chiqarmanglar, kim birinchi marotaba ro'yxatdan o'tayotgan bo'lsa, guide ushangi tekinga beriladi. Eng muhimi, birinchi ro'yxatdan o'tayotganlar uchun welcome bonus ham mavjud. Bu degani, sani birinchi depozitining 100% sanga yana qaytib qo'shib berishadi. Minimal depozit $100. Zo'r, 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 zo'r. Hop, endi reklamani qachon olamiz? Reklamanimi? Uje bo'ldik-ku. O'rtoqlar, sizlar bo'lsa videoni ko'rishda davom etinglar, chunki bizda keyingi savol. Tayyormisizlar savolga? Albatta. Albatta. Qaysi davlatda suniy gul sovg'a qilish urf-odatda? Ya'ni, qaysi davlatda suniy gul sovg'a qilish hozirgacha aktual? O'zi gul sovg'a qilganmisiz hech? Yo'q. Suniy gulchi? Yo'q. Shohruz? Gul sovg'a qilmaganmisiz, aka? Yo'q, yo'q. Siz kimga? Yo'q. Nahotki, voy. Sovg'a qilganman bu. Shohruz sizcha suniy gul sovg'a qilganmisiz? Suniy gul sovg'a qilmaganman lekin. Sizcha Husniddin? Yo'q. Xo'p, menda hozir mana qaysi davlatda suniy gul berilishini topishingiz kerak bo'ladi-da. Variantlar do'stlar. Birinchisi Mongoliya, ikkinchisi Bulgariya, uchinchisi Xitoy. O'ylash shu vaqtingiz ketdi. Voy, qanaqa qiyin savolni topgansiz. Birinchi variant nimaydi? Mongoliya. Birinchi variant Mongoliya, ikkinchi variant Bulgariya, uchinchi variant Xitoy. Xo'p. 3 2 1 javobingiz. Tak, 1 3 2. Voy, hammada har xil variant. Значит, siz o'ylaysizki, Mongoliyada suniy gul sovg'a qilish hali ham aktual. Da, shunaqa deb o'yladim. Siz, значит, Bulgariyada bo'lasiz. Bulgariyada suniy gul sovg'a qilish hali ham aktual. Siz Xitoy. Men Xitoyliklardan har narsa kutsa bo'ladi-da. Aha. Xo'p, do'stlar. Har doimdagi to'g'ri javob berdinglarmi yo'qmi? Kimni to'kurishdan bilib olamiz. Marhamat. Yaptı. Ay bludum. Maladet, maladet. Samarkandga logika yo'q, parasat. Shohruz yaxshi tayyorlanganmi deyman? Rasi o'qib chiqdi mana shu ma'lumotlarni-chi. Xitoyda gul sovg'a qilsangiz, bu siz o'lim tilagandek bo'lasiz va u yerda ko'pincha urfoda shunaqaki suniy gul sovg'a qilishadi. Xitoyda, Bulgariya bilan Mongoliyada bo'lsa bemalol smela xolagan gulingni sovg'a qur. Hattoki Xitoyda oq atirgul berish mumkin emas, umuman oq rangli gullarni berish mumkin emas. Kunduzi, nima bo'yapti? Yana yutqizmayman. Mayli, Shohruz yaxshi tayyorlanibdi bugun. Yo'q. Bilmayman, logika ishlatyapman, bo'ldi. Ha, demak, variant bo'yicha 1 1 faxrli, faxrli, faxrli. Shohruzda 3 Husniddinda 1. O'rtoqlar, 4-inchi savolni men o'zim o'qib eshittirmayman. Bu savolni sizlarga o'qib eshittirish uchun, sizlarni tok urish uchun bir mehmonimiz bor. Oo, kim ekan? Voy, kim bu? Kim bo'lishi mumkin? Men ko'rmay qolmanda. Hozir bo'lsa biz 4-inchi savolni o'qib eshittirish uchun mehmonimizni taklif qilamiz. Qarshi olamiz do'stlar, bu Inha Totsami. Assalomu alaykum. Bugun bir jatib ko'raman sizni. Aha, birinchi marta. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, tushunasizlar, charchamayapsizlar. Sizlar bilan birinchi marta ko'rishimiz. Shu endi bir qiynagani keldim sizlarni. Bir bosing aka. Kamol o'rnida. Xo'p. Bitta savol.
Birdaniga nechta banan yeyish sog'liq uchun xatarli? Voy bile. Bananchilar bormi? Bilishil uchun smirtelni xatarli. Nechta banan? Birdaniga yesa. Сразу. Ham o'ladi, to'g'rimi? Da. Smirtelni xatarli. Birinchi variantda 200 ta. 100 ta? 200 ta. 200 ta. İkincisida 300 ta. Uchinchi javobda 400 ta. Vaqt ketdi. Ay, da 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 do'stlar. Xo'sh, qarang, например, maymunlar nechta banan yeydi ko'ring? Biz maymun emasmiz u. Ну, порода o'shanda. Yo, astag'firulloh. Bo'lmagan? Yo'q, e, tavba qildim. Kesamiz? Ne, kesmaymiz, ha? Xo'p, men fikrim tayyorman, tayyorman. Xo'p, bitta variantlarni yana bering aka. Birinchisi 200 ta, ikkinchisi 300 ta, uchinchisi 400 ta. Birinchi bir kunda-da, to'g'rimi? Bittada. Bittada. Birdaniga. 3 2 1 javobingiz. Xo'p, 1 2 3. Juda ham zo'r. Hammalar har xil atdi. Bu yoqadi menga. Eng qizig'i bor aka. Turistda banan. Turistda. Turistda. Maksimalda. Mana qara, men logikani tushuntiraman. Agar 200 ta zarar bo'lsa, demak turistda ham zarar, to'g'rimi? Shunda noto'g'ri javob bermagan bo'laman. To'g'ri. Вот логика. Yo, qarang. Например, 200 ta yegandan keyin o'ldi ya odam, nafas olmayapti, tasavvur qiling. Og'zi ishlamayapti. Qolgan 200 ta. Qolgan 200 ta qanaqa yedi? Bilmadim, unisini o'ylamayman. Takshto endi kim to'g'ri javob berdi? 200 ta bananmi xusida birinchi variant? Shohruz ikkinchi variant 300 ta bananmi yoki da kunduzi? Uchinchi variant 400 ta bananmi? Kim to'g'ri javob berganini hozir to'kurishdan bilib olamizmi aka? Конечно. Ketdi. Turist. Normali, normali. O'zi bo'ldi. Turist. Ye, rahmat. Bu ekan to'g'ri ishlatdi. Malajets, malajetslik. Rahmat. Bilardim. Ixani savoli sizga fayzli va barokatli keldi. Har doim savol bersinlar. Rahmat. Xudo xolasa keyingi ko'rishdi ularimizda. Aka. Rahmat sizga. Ixaga bitta olqishlar. Ixaga olqishlar. Davayt, bolalar, charchamanglar. Rahmat. Ballar bo'yicha kunduzida 2 faxrli 2 ball. 2 ball. Hammaga ham emas. Da, da, da. Shohruz CV'da 3 ball. Husniddinda bo'lsa 1 ball. Yaxshi otgan chopada Husniddin. Konechno, konechno. To'g'risini aytaman. Mana shu Joybuki Shokerni butun tarixi bo'yicha eng zo'r tuzgan savolim shu bo'ldi. Realni. Chunki aynan mana shu savolda sizlarni logikalar eng muhim rol o'ynaydi. Mana hammaga ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, bu mani qo'lim. Va mana shu qo'limni hozirman cho'ntagimga soldim. Diqqat, savol. Hozirman barmog'im bilan nechta sonini ko'rsatib turibman. Ana sizlarga savol do'stlar. Variantlarni o'qib eshittiraman. Logika dedingiz, qattadir bo'ldi, prostranstvo. Birinchi variant 1, ikkinchi variant 2, uchinchi variant 3. Hozirman cho'ntagimda qaysi barmog'imni ko'rsatib turibman. O'ylashga vaqt ketdi. O'ylaydigan narsalar bormi? To'xta, o'ylaylik ozgina. Ozgincha muhokama qilaylik. Например, qarang. Logika deyapti. Qarang, logika. Bir sonni ko'rsatib turibmanmi, 2 mi, 3 mi? Qarang, например, men sizga ham shunaqa savol beraman hozir. Napremerda. Men hozir nima haqida o'ylayapman? Qulpli. To'ppa to'g'ri. Assalomu alaykum. Yutdingiz? Yutdimmi? Yutdingiz. Yutdingiz. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Qaysi sonni ko'rsatib turibman? 2. 2 3 1 2. Bir variant bir marta bo'ldi. 2 varianti asosan, ha? Bitta savolni boshdan oxirgacha boshqadan qila olamizmi yo'qmi? Iloji. Qila olamiz, qila olamiz. Bitta qilaylik. Xo'p. Hozirman. Xo'p. Cho'ntagimda nechta sonini
ko'rsatib turibman. Xo'p. Javobingiz do'stlar, o'ylab oldingiz yetarlicha. Ha, bitta variantdan qaytaring. Variantlar. Birinchi variant 1, ikkinchi variant 2, uchinchi variant 3. Javobingiz Hafizi va Shohruz tili o'ylayapsizlarki, hozirman cho'ntagimda barmoqlarim bilan bir sonni ko'rsatib turibman. Siz o'ylayapsizki, 2. Nimaga asoslanib birinchi variant tanladingiz? Nimaga asoslanib? Har doim 1. Ne, chonsmi? Tavakkalni boshkal. Nima bo'lsa bo'ldi. Xo'p, endi hozir barmog'im bilan nechta sonni ko'rsatib turganimni to'y ko'rishidan bilib olsak bo'ladi. Ketdi mana. Ey yo, ishonmaydiganlar bo'lsa, mana savolda 1 belgilangan. Qo'ygan savollarni ham shuni ko'rsatdi. Yo, xo'p, to'xtang, mana shu savolda bitta to'xtaylik. Logikasi qattiq edi. Prosta sarkazm edi. Ha, prosta bizdan chalg'ituvchi. Da, chalg'ituvchi manevr bo'ldi. Aytdi-yu, eng zo'r savoldi, aytdi tarixdagi. Jo'nasam, prosta nechini ko'rsatib turibman. Mana shuda eng zo'r savol. Mana shunaqa. Javob yoki shoker. Finali. Главный приз 5 миллион сом. Ва хозир баллар бўйича Кунузида 3, Шоҳрузда 4, Хуснуддинда 1. Агарда хозир Шоҳруз кейинги саволимизга тўғри жавоб берсалар, Худо асрасин. Худо асрасин. Кунузи учун бу кунузини айтган гап маник эмас. Ўйин шу ёни ўзида тугайди. Va Shohruz 5 million olib ketadilar. O'yin uzoqroq bo'lsin deyman-da. Hal qiluvchi savol. Hal qiluvchi bo'lishi mumkin. Hal qiluvchi bo'li. Voy. Shing bo'lsa go'zo. Hal qiluvchi bo'lishi mumkin bo'lgan savol. Bu hali pod vopros. Aniq emas. Shohruz bir qadam qoldi. 5 million. Cho'z bering, o'yinni cho'z bering. Kosmos haqida kimda qanaqa ma'lumot bor? Masalan, men shaxs o'zim yoshlikda har doim kosmonavt bo'lishni orzu qilganman. Men prosta kosmos haqida video ishlaganman YouTube'ga, bo'ldi. Shu. Boshqa qanaqa ma'lumotim yo'q. Yaxshi. Zanchit bor ekan-da ma'lumot. Men har kuni kosmonavtlar metrosidan chiqib, uyga yayov boraman, boshqa hech qanaqa. Sizda qanaqa ma'lumot bor? Kosmosni men faqat kinolarda ko'rganman. Ma'lumot bor, nimadir bor. Yaxshi. Diqqat, savol. Kosmosda 2023 yilgacha, ya'ni bu oxirgi prem ma'lumot, nechta odam bo'lgan kosmosda? Birinchi variant 500 tacha. Ikkinchi variant 600 tacha. Uchinchi variant 700 tacha. Ha, bo'ldi. Anonda umumiylashtirilgan. Ha, umumiylashtirilganda savolni bir marta takrorlayman. Kosmosda 2023 yilgacha nechta odam bo'lgan? Birinchi variant 500 ta, ikkinchi variant 600 ta, uchinchi variant 700 ta do'stlar. O'ylash uchun vaqtingiz ketdi. Shohruz uchun hozir hal qiluvchi savol. Bitta to'g'ri javob bersa, o'yin shuni o'zi tugaydi. Kosmos deganda men boshlanishdan tushunardim-da. Uchta to'rt og'aymdan yig'ilib olib, yo'q, gaplashib. Boshqa narsa. Yo, gaplashib o'tirganda tam mavzular chiqib ketadi. Xo'p do'stlar, 3, 2, 1, javobingiz. Hammada 2 mi? Hammada 2. Timing bo'yicha bir xil qildi. Men sizdan qaraganim yo'q, yesa shu. Hozir pan? Yo, propan. Yoki propan. Hammamiz metandochi hozir. Voydot. Da. Unda hozir liba mashto o'yin tugaydi. Shohruz g'alaba qozonib 5 million olib ketadi yoki o'yin davom etadi. Buni hozir biz bilib olamiz. Marhamat. Ay! Voy 40 mi bu ne içi bu? Pasay tırelim, davleyin hem aşık et yapıp doğrusu. Buldu, pasay tıramız. Dostla, notu da cevap verdiyle. Doğru cevabımızı da birinci variantıydı. Shohruz, bir kadam. Bir qadam qoladi, yeti shikar senga. Demi, bu savol hal qiluvchi bo'lmagan bo'lsa, sizda shans kattaroq. Kunduzi. Shohruzga yetib olishingiz uchun. Shohruzda bitta qadam. Husniddin har bir narsaning iloji bor.
comeback. İloji var. İloji var. Perfektu iloji var. İloji var, de. Ketma ket omadsizlik uchrashi mumkin. Kunduzi bilan shohmiz. Demak do'stlar, bizda o'yin davom etadi. Keyingi savolimiz uchun bizaga mana shu qutcha kerak bo'ladi. Sirli quti. Albatta. Xo'p. Diqqat, savol. Mana shu qutini ichida nima bor? Birinchi variant. Kunduzini rasmi. İkinci variant. Bir qoshiq osh. Üçüncü variant. Kutu bomboş. O'ylash uchun vaqtingiz ketdi. O'ylavoringlar, çünkü bu rishaychi savol hozir. Kunduzi siz uchun ham, Shohruz siz uchun endi qusidan o'ylang babar aka. O'ylang. O'ylang, o'ylang. Yarashadi, yarashadi. Variantlarni takrorlayman. Kunduzini rasmi. Bir qoshiq osh. Bir qoshiq osh. İkinci variant bomboş. Variantlarni bittada ko'rsatinglar, iloji boricha. Qolganlarni podcast qolmasdan. 3 2 1 javobingiz. Xo'p. Siz birinchi variant. Ya'ni kunduzini rasmi. Yaxshi bloger yo'qadi. Yaxshi bloger. Ko'rkam bloger. Ko'rkam. Siz Shohruz qaysi variant? İkinci variant. Ya'ni bir qoshiq osh. Siz ikinci variant. Bir qoshiq osh. Xo'p. Odam o'zini shunchalik yaxshi ko'rishi mumkinmi? O'zini variantini tanlash uchun. Mani ko'pchilik yaxshi ko'radi, faqat o'zimiz. Shuning uchun. Ko'pchilikni javobini tanladim, ne variantini. Odamlar ekran ortida ko'rayotganda kunduzini rasmi bor, aniq yo'qda deyapti-da, to'g'rimi? Da, da, da. Va kutishadi o'sha narsani. Hozir olib ko'rsatasiz shuni. Endi do'stlar, hal qiluvchi savol. Bilamiz endi hozir Shohruz yutdimi yokida kunduzi Shohruzga yaqinlashib oldimi yokida Husniddinni shansi ortdimi? Endi palibomi men hozir yutqizdim. Hozirki men bu savolda chunki ertalab soat 6 dan kim osh qidirib yuradi-da? Ertalabda. A bo'sh bo'lsa-chi? E men bilmadim. Bunchalik bo'lmasa kerak do'stlar. Variantlar kunduzi birinchi variant, ya'ni qutining ichida kunduzini rasmi bor. Sizlarga ikkinchi variant, ya'ni mana shu qutining ichida bir qoshiq osh. Kim to'g'ri javob berganini bilib olamiz do'stlar. Kuchaytirdingizmi? Nima kuchaytirdinglar? Men badanim mumni quvib ketdi. Qutini ichi bo'sh. Bo'lmayapsiz. Kunduz yana rasmini kutdingiz, ha? Mayli, bir qoshiq osh to'chni yo'q edi lekin. Do'stlar, hech kim javob topa olmadi va qutini ichi bo'mbo'sh edi. Xo'p do'stlar, qizg'in o'yin ketyapti. O'yin yaxshi ketyapti. Shohruz uje 2ta savoldan beri yutolmayaptilar hech qanaqasiga. Bitta variant bor deymanda. Ha. Mash sastab zakovatga chiqsak bo'lmaydimi? Da, aksincha. Zakovatga? Da, da, da. Yaxshi variant. Qaram. Da. Qusidan qale endi. Yaxshi. Yaxshi yutsa bo'ladi hali ham, yutsa bo'ladi. Yutsa bo'ladi. 1 ball lekin yutsa bo'ladi hali. Bo'ladi. Shohruzga 4 ball, lekin 2ta savoldan beri yutolmayaptilar. Vaziyat shunaqa hozir. Kunduzi comebackga shomatdilar. Da, da, da. Xo'p. Bizda значит yana hal qiluvchi savol. Diqqat savol. Aha, davayt. 16-asrda Angliya aristokratlari hamda yoshlarning orasida surprizli pirog urf bo'lgan. Diqqat savol. U qanaqa surpriz edi? Yana bitta o'qib bermaysiz savolni yoki tushundinglarmi? Ya bitta o'qing. 16-asrda Angliya aristokratlari hamda yoshlarning orasida surprizli pirog urf bo'lgan. Diqqat savol. U qanaqa surpriz bo'lgan? Birinchi variant. Pirog ichidagi pirog. Ikkinchi variant. Pirogning ichidan qushlar uchib chiqqan. Jonli qushlar. Uchinchi variant. Pirogning ichida ishlaydigan muzikalni shkatulka bo'lgan. 16-asrda.
Vaktili ketdi o'ylashga. Variant takrorlaymi? Ha, birinchi variant. Pirogni ichidagi pirog. İkinci variant. Pirogdan kuşlar uçup çıkkan. Üçüncü variant. Pirogni ichida muzikalni shkatulka bo'lgan. O'ylashga vaqt ketdi. Hamma jim. Çünkü 5 milyon uchun ortiqcha kimdirga podskazka belgilar kelmayapti bular. Ya 5 million da emas, Mahmud. To'kirish yoqmayapti. Yaxshi. Javoblar aniqmi? O'ylab oldinglar variantlarni? Husniddin? Hozir. Azgincha jigar, azgincha muxlislar ham o'ylayapti hozir. Sizlar nima deb o'ylaysizlar mana? Hozir variantni o'ylab ko'ringlar, balkim aynan sizlar to'g'ri javob bergan bo'lardinglar. Aynan agarda shu yerda o'tirgan bo'lsanglar. Kommentariyada yozinglar. Mayli. Kunduzning obunachilari eng chiroyli va aqlli deb yozdi. Tayyormisiz? Tayyorsizlar? 3 2 1 javoblar. 1 2 3. Yo, mayo! Husniddin o'tib ketadi, shani. Xo'p. Pirogni ichidan qush chiqmaydi-yu, endi sen jinnimisan? Yo'q. Qush emas edi lekin. Qush, qush, qush. Bir qushmidi? Yo'q, bir. Qush pirog ichida yo'q. Ichidagi pirog. Uzr. Siz Shohruz pirog ichidan qushni chiqqan deb o'ylaysiz. Xato qilib qo'ydim. Musiqa shkatulka. Chunki u payt MP3 playerlar bo'lmagan, lekin odamzod har doim musiqa eshitishni xohlagan. Mening logikam shu. Bo'lmagan-da musiqa, musiqali shkatulka payt. Demak, 16-asrda Angliya aristokratlari, bo'g'oz hal qiluvchi savol. Hamda yoshlar orasida surprizli pirog urf bo'lgan. Va sizlar o'ylashingiz bo'yicha, surprizli pirogni ichida shkatulka bo'lgan, uning ichidan qushni uchib chiqqan pirogni ichidan. Pirogni ichida pirog bo'lgan. Pirog bo'lishi mumkin. Huh, men hayajonlanganman dazi. Chunki javob yoki shok ko'ra 3 ta son olingan. Final va nihoyat hal qiluvchi savol 5 million so'm yutuq. Hozir mana shu yerda o'yin tugaydimi yoki yo'qmi, buni birgalikda bila olamiz. Marhamat. Uyqu kelyapti. Birinchi men yeyman hozir. Chumchuqlarim uchib. Ay, bo'ldi. Yetti, Shohruz, yetti, yetti, yetti. Voy, voy, voy. Men baxtliman. Men rostdan ichidan qush chiqqanmi? Pirogni ichidan qush chiqqan. Ha, bilarmidingiz? Yaxshi, yaxshi. Xo'p, do'stlar. Javob yoki shoker final. Shohruz g'alaba qozondilar. Kunduzi azgina qoldi, aka. Bu safar ham azgina qoldi. Nima fikringlar qanaqa ko'rsatuv haqida? Umumiy. Ko'rsatuv zo'r, doimgide adrenalin, tok hammaga omad, Shohruz, tabriklayman jigar. Xo'p. Prizni topshiraylikmi? 5 millionni. Birinchi fikrim aytdi ko'rsatuv. Fikringizni ayting, mayli. Mening fikrim buni davom bo'lish kerak. Revanch bo'lish kerak. Net, revanch siz bilan qilmayman endi. Habib Konor bilan ikkinchi marta urushmaydi-yu. Aytmoqchi bo'lgan narsam, ko'rayotgan auditoriyaga, YouTube'da ko'rayotgan obunachilarga, Instagram qatti ko'rishsa, qanaqadir miqdorda foyda keltiradi degan umiddaman men. Chunki men, например, bugun 7 ta fakt bildim-da. Bora-bora mana shunaqa qilib, sal bo'lsa ham odamlar chalg'ib bilim olishga harakat qiladi. Da. Shu bilan birga qiziqarli, biz ham qilishimizni eshitishadi. Ha, albatta. Biz ham pul yutamiz. Hammaga foyda. Ish sizga ham promotor bo'ladi. Qaray, hammaga foyda ekan. Men o'zi pulga hech qachon atkas qilmayman. Bu pulni olaman, mayli, berishotdi, yo'q demayman. Men pastdagi karta raqamlariga ham pul tashlab bersanglar, qiynalganlar Bahriyevlar oilasi xursand bo'lib qolgan bo'lardi. Ha. Bahriyevlar bilishlik uchun buni oilasi o'zi. Da, bizning oilamiz. Da, Captiva'si bor, lekin qiynalgan oila. Endi nima deysizlar endi? Tabriklaymiz, Shohruz. Rahmat. Javob yoki shoker. Birinchi mavsum javob yoki shoker g'olibi Shohruz CV. Nima qilasiz endi bu pulni? Savol. Bu pulni men bugun yaxshilik qilmoqchiman. Kechki payt og'aylar bilan dachaga chiqib. Uje saunala gaplashib qo'yganmiz. Endi nima deysiz? Malilar bersin. Yakshanmi? Sizni ham olib chiqaman. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Tabriklayman, Murat. Addushi. Kelganlarga rahmat.
Kamol Qo'xor YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, hammaga aloq kayfiyat. Do'stlar, videoni shu yoqgacha ko'rgani uchun kattakon rahmat. O'ylaymizki, javobingizga shukr, final sizlarga yoqdi. Agarda mana shu kursni 2-chi sonini olishimizni xohlasanglar, kommentariyaga o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Kelganlarga rahmat, sizlarga ham rahmat. Abdulkarim, Sağ olun. Bu kodda. Ma, Shohruz kunduziga pulning yarmini berib oladi. Yo'q, kodda summa o'sha ko'rsatmaymiz. Tovariga bersin.